Keling, ularga oladigan sharoit yaratib berish. Buni sal qilib turaymi? Yoshlarga baxti saodat ato qilgin, nikohlarini abadiy qilgin. Robba anzilna munzilan mubarakan anta khayrul munzilin, ya arhamar. Nikoh sizu bizlarga berilgan bir ulug' ne'mat, buni asrab avaylab qadriga yetar ekanmiz. Avvalo nikohlanishlar musulmon, muslima bo'lishlari shart debdi. Alhamdulillah, kuyovimiz ham, kelinimiz ham musulmon farzandlari. Keyingi shartlardan mahrni tayin qilishlik debdi. Mahr degani nima desa, mahr kuyov kelinga beriladigan mulkka mahr deb atalanadi. Buni kim belgilaydi, qanday qilib belgilaydi, nima bilan belgilaydi desa, shariat islom aytyaptiki, kelinni shaxsiy o'zlarini mulki bo'lgani uchun kelinni o'zlari belgilasa bo'laveradi debdilar. Ana shuning uchun kelin hozir sizga yordam tariqasida bir summani havola qilib ko'ramiz. Shunga rozi bo'lsangiz, roziligingizni bildirasiz. Kam bo'lsa ham aytaverasiz, ko'p bo'lsa ham aytaverasiz. Faqat kechdim, olmayman deb aytmaysiz. Chunki hali nikohlaringiz bog'langan yo'q, mahrdan biror evaz olganingiz yo'q. O'zingizni qalbingizdan chiqqan gapni olamiz, kelin, e'tibor berib turing. Hozirgi kunda shunday qizlarimizning mahrlari 10 million so'm deb belgilanadi. Shunga rozimisiz? Kim aytdi? Birinchi. Yo'q, kelin. Siz aytdingiz-ku. Kelindan so'rayapmiz-da biz. Ertaga kelinga javob berolmaysiz. Kelinni nimasiga? Xo'p, kelin rozimisiz? Ha. Salomat bo'ling. Xo'p, bo'ling. Hushyor bo'lib turinglar, ayollar. Bizda e'tibor berib turing gapimga. Birinchisida kuyov bola guvohlar eshitadigan holatda baxshida qildim deb aynan shu lafz bilan javob berasiz. Keyin sizdan so'raymiz, siz qabul qildim deb javob berasiz. Tushunarlimi? Bismillahirrohmanirrohim. Homidjon aka guvohlarning guvohligida payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallamning sunnati sananiga muvofiq, shariat islomga muvofiq tayin qilingan mahr evazidan Haydar aka o'g'illari Azimjonga o'zingizni jufti halollikka baxshida qildingizmi? Baxshida qildim. Salomat bo'ling. Xo'p, eshitdingizmi, kuyov bola? Hammadan eshitdilaringmi? Eshitdik. Haydar aka o'g'illari Azimjon guvohlarning guvohligida payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallam sunnati sananiga muvofiq, shariat islomga muvofiq Homid o'zingizga jufti halollikka qabul qildingizmi? Qabul qildim. Salomat bo'ling. Alhamdulillah, alhamdulillah sunnatan fasilan baynal halal wal harom. Kama qala Alloh ta'ala a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna thulatha ruba. Qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam an-nikah sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Subhana robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin. Alhamdulillahi robbil alamin. Amin. Parvardigorim. Guvohlik dunyo soatiga musharraf bo'ladigan go'zal oila bo'lishlik dudonasi va ham ro'zalagin. Bu nikohlar samorotidan ko'rganda ko'zlari quvnaydigan, qalblarini sururi, dillarini quvonchi bo'ladigan shirindan shakar farzandlarini ota-onasi bo'lishlik dudo bularga karam qilib bergin, o'zingdan begona qilmagin. Parvardigorim. Sallallohu Muhammadin alayhi vasallam. Allohu akbar. Mana bismillah mana siz. Mana kelin boshqa ichi oladi 3 marta. Bolalar kimga berib qo'yaman? Uni sizga, mana kuyovga.